Assalomu alaykum hurmatli o'rtoqlar, sizlar bilan g'oyibona ko'rsatganimdan bog'at xursandman. Ushbu video roligimiz sizlarga ozgina bo'lsa-da kayfiyatlaringizni ko'tarsa, biz juda ham xursandmiz. O'zimiz oldimizga qo'yilgan vazifani uddaladik deb o'ylaymiz. O'ylaymanki, bu video roligini ko'rib, ozgina bo'lsa-da kayfiyatlaringiz ko'tariladi. Bu joylarni ko'rish uchun juda ko'plab davlatlardan turistlarni jalb qiladigan narsa asosan mana shu ko'prik. Tarixiy joylar juda ham ko'p. Kompyuterburg ko'chalarini tunda aylanib, sizlarga ushbu videoroliklarni yig'dim. O'ylaymanki, bu videoroliklar sizlarga yoqadi va kanalimga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turishlaringizni umiddaman. Men sizlarga va'da bergan galereyaga qilgan sayohatimizni marhamat tomosha qiling. Ko'rarli bir narsa ham yo'q ekan bu yerda. Ham yo'q, yarim yalang'och. Ushbu yerda adashganimni tushunib yetdim, chunki keyingi detallarni ko'rmasdan turib fikr bildirganim uchun. Ay ay ay. Mana buni unutdim. Arqadan yuradi baribirlar. Иначе все равно дурак. Кела, да? Бермал, типа, с ним курштрек бы. Kiyim kechaklar. Vagon 6 plus kiyim. Ya. Uyda illa kiyim kechak qilishga borishga qo'rqaman. Men shu aka, iloj bo'lsa yurmayman. O'tishlaganda. Yurma. Turma tur, xilidan ilib qo'ygan. Haliga o'tinlar bor-ku. Ha. Ha, polni naqtashgan. Kamiga savdolashish kerak. Juda xijolat bo'lamanda, ayniqsa joylarda. Yo'q, iske. Ha, yo'q, iske. Ha.
можно с этим? Спасибо. Вот. Бұл айтан көмені мәжінаған. Есі. Бағарлардың қарай? Ваши. Антик. Да. كرامس شاكريكا ها لا كرينا с камерой можно с камерой можно просто нам снимай спасибо это лица أو. أو. Use me. بلوجر ستول. Принтер? Да, процессор, процессор. Принтер, процессор. Это 119. Рублей. Тормин. Ana o'zi 38 ming ekan. 38 ming. 54 ming bo'lgan ekan. Bu professionalda bu. Ana o'zi ular bilan zoomda olib borib ketsa bo'ladi. Zo'rmas. Bu mana meniki o'xshagan kichkinada bu. Bunga ham kamera chiqardi ekan. Buni Ozi yuradi ha? Akkumulyatorlarda? Mana bu ular. Hali o'n olti ming. Sizdagi baskidar bo'lishi kerak. Bu baskidar. Sena, sena. Ishlanchi. Ishlanchi. Sena. Qani? Buni o'zi. Ha. Ha. Faqat seniki haligi yoshligimizda bo'lardi, dingil-dingil chalda, men sal qizini olaman degan narsa bo'lardi. Xuddi shunday bo'lardi. Bu qancha ekan endi bu? 5 mingmi? Yo'q. Qarash kerak bo'lsa olar. Ha, televizorda egras. Egma televizor.
Здравствуйте. Нет, да? Спасибо. Вот. Интернет На YouTube, да, на YouTube снимаем. Хороший канал, да, я знаю. Спасибо. Кургал Рома, закон хайрон был карьер, ты что? Вот так это блогер, кетя там это было, да? Стрелял микрофон на улице, реган, ну мас. Кадн, никак. Я ушел на борт, не да. Как тогда на? Я кстати на борт. Але, кстати на озим зогам, ма? Озим зогам. Ну, кинзата прям чумит, да? Але, белдан ушли деген сиз бизнесмен, ушли чар, никак. Бублен чумит у микрофон. Ошан чо омаган да буну? Микрофон да омаган да. Ойлайман кашкап. Олиш мүмкүн. Мен эко кооп кетти ага. А, булар отлары. Сырдошлар булар барки. Уш колада эми бир-бирдилерни издеп жүрөдү. Ага. Кеч курун тагам диле булар. Унун да кирген эми. Ха. А, шитте. А менге телефон коссун, ашната булар. Эскалатор, ну? Эскалатор. Спортмастер крамыз мы? Спортмастерга? Блогерді өз дәр анау болады.
Yaxshi oylik berayotgan bo'lsa o'sha yerda turgandirda. Kiringlar, kiringlar. Qatorani Abduzohir bu ketadi. Xuddanash. Qaysa? Men uni markam bilan so'rashdim. Va aqida o'tib ketayotgan. Ko'rib qotib kelyapti. Yo'q. Ko'zini qisib qo'l ko'tarib ketdi. Nimasi bor ekan? Bo'qachalaring. Ha? Qaray. Qanday bo'lyapti? Qo'yo. O, zaro. Ketdik. Chikka ushlamaydi ekanda bu, ha? Yo'q. Teskari qilsin, yot qilsin. Kuchli. Bizning safarimiz qaryap. Uyga qaytamiz. Uyga olgan. Yana shu emvideoga keldi. Nega qaytib? Emvideogami? Ha, unaqa bor-ku shu yerda axir. Eskalator. Ha, nargizdan tushmadi-ku? Nargizdan tushmabmiz. Hamma joyda bor ekan. Shuni chekmi? Chamsimi? Yo'q, shuni chekmiz. Mana bu yerda. Thank you.
Bugungi kunda eng oxirgi istoriyalardan biri bo'ladi bu. Bugungi kunda eng yaxshi istoriyalardan biri bo'ladi bu. Tochadi yu, kam yu. Qazalar yu. Let it move again. Let it move again. Let it move again.